Yaxshimisizlar? Meni otim endi Hacker. Hacker. Ovozini sal pasaytiraman. Harro jonli efir bo'ladi. Tanishganimizdan xursandmiz, Kaylus. Kaylus qani? Ye, nikini o'zgartiribdimi? To'g'ri. O'zgartiribdi. Bitta meni obunachimiz bor ekan. Menga yozibdi. Aura nimadir nimadir. Брат, sizni ham anaqa jonli efirga taklif qilaman. Ertagami, indinmi siz bilan anaqa olishga harakat qilaman, брат. Meni eshityapsizmi? Yo, meni eshitayotgan bo'lsangiz yaxshi. Rebreys qildim, o'shaning uchun sekin-sekin yuguryapman. Har kuni nikimni o'zgartirishim mumkin. Balarinani qaranglar, og'zidan ko'pik-ko'pikli chiqib turibdi. Yuraychi adam. Hayronmisizlar? Ko'p-ko'p layklarni bosinglar, 3-qism ham chiqadi. Mana shu laykimiz 1 million bo'lsa, yana video olishga harakat qilaman. Endi bunisini ko'p-ko'p anaqa qilaman-da. Anaqa qilaman. Ko'p-ko'p odamlar qo'shiladi. Omonxon, Ahror o'shalarni qo'shishga harakat qilamiz. Брат lar. Faqat layk bosinglar. Meni qo'llab-quvvatlab turinglar, братишка lar. Братишка lar demoqchi emas edim. Ozgina chiqib ketadi endi, nima ham deysizlar. Oho, rosa qizib ketyapti. Kunami. Yaxshiyam bizani uyimizda PlayStation bor. Men hozir buni kompyuterda o'ynayapman. Noutbukda. Kecha planshetda o'ynayotgan edim. Hozir endi noutbukda. Oy, anu братишка m yomon tez yuribdi-yu. Undan ham tez bo'lganman men. Oy, oy, ana bechora oqib tushdi-yu. Voy, Kaylus, yaxshi. U endi mendan nechtadan beryapti? Uy, 37 tadan beryapti menga. Suryapman, suryapman. Uy, yiqilib tushdim. Kaylus qani o'zi? Mana, братишка lar hayron. 1 million layk, 1 million. 1 millionga брат lar bosinglar, 1 million atiga, 1 million. 1 million atiga. 3-qism ham chiqadi. 3-qism chiqadi. Menga ishoninglar. Men videoni har kuni olyapman mana. Bo'pti. 1 million emas. 100 ta layk. 100 ta layk. Bo'ldi. Boshqa narsani talab qilmayapman, jigarlar. 100 ta layk bo'ldi. 100 ta, 100 ta. Kechagi video qo'yganimda nechtadir layk bor edi. Tag'in bilmadim. 10 tacha edi. Kommentga ham yozib turinglar, faqat so'kmanglar. Obuna ham bo'lib qo'yinglar. So'ksanglar, umuman kontent qo'ymang. Donat qilmoqchi bo'lsanglar, menga anaqa obuna bo'lib qo'yinglar. Xohlasanglar Telegram kanalimga kiringlar, donat qilinglar. 25 ta Reblaze bor. Reblaze. Mana shu Reblaze qilaman-da, jigarlar. Keyin 3-qism chiqadi. Jigarlar, mana shu yerdan o'tamiz. Voy, ay, ay, ko'rasizlarmi reaksiyani? Reaksiya bor deb endi. Hozir Reblaze qildik bo'ldi mana. Братишка, mana Marsiya meni o'rtog'im. Amerikada yashaydi. U ham biz bilan video olmoqchi ekan. Okey, kontent qo'yib bering dedi. Hop, jonli efirga chiqarkan, u ham 50 tadan beradi. Kaylusni qaranglar. Kaylusdan oshib ketamiz. Ufiza. Yalla yalla ya. Ufiza. Yalla yalla yalla. Ufiza. La ya ya la ya. Брат lar, Qiynalib ketyapmiz-ku, братан lar, hayron bo'lmanglar. Qiynalyapman. Sakraymiz. Oy oy oy. Ufiga. Yo Alloh, yo Alloh. Oh, Kaylus qani, ko'rinmay qoldi. Kaylus yo'q. Figa. Yo'ldi. Unga ham qiyin, Kaylusga ham. Va Amerikada yashaydi. Bratlar, like, comment, like, comment. Iltimos. Jigarlar. Like, comment, like, comment. Obuna ham bo'lib qo'yaveringlar. Obuna. Faqat jigarlar, faqat jigar. Voy! Sizlarga chaqib ham yiqilib tushdim. Bosib ketdi yana Kaylus. Yevordim. Meni jahlim chiqsa, xohlagan obunachim bilan o'ynayman. Farqi yo'q. Endi kar negativ demoqchi emasman. Menga hamma sakraydi, keyin yutqazib qo'yadi. Faqat yakshanba kuni kontent qila olmayman. Jonli efir yo'q. Jonli efir yo'q. Agar mana shu meni bosib ketsa, olmayman video. Hazillashdim, olaman. Ya, endi hazillashib ham turaman endi. Mana shu 30 bo'lsa, 30 level bo'lsam bo'ldi, video anaqa 3-qism chiqadi. Mana obunachilar, yaxshi dam olinglar, uxlanglar endi. Bo'pti.